Bo'lga mana tup yetkazib berildi. Darvozabon qiyin tutma to'pni. O'zbek stolga mana tup yetkazib berildi. Darvozabon qiyin tutma to'pni. Bizlik bilan mana joriy maydon tomon yaqinlashib kelishmoqda. Qabul vaziyatlardan biri zarba. Bizlik bilan mana joriy maydon tomon yaqinlashib kelishmoqda. Qabul vaziyatlardan biri zarba. Bizlik bilan mana joriy maydon tomon yaqinlashib kelishmoqda. Qabul vaziyatlardan biri zarba. Qulay imkoniyatlardan birida Oybek Bozorov Oybek to'pni juda ham chiroyli o'z jamoadoshiga yetkazib berdi. A, qarang, qanday imkoniyatlardan biri. Mana qulay imkoniyatlardan birida Oybek Bozorov Oybek to'pni juda ham chiroyli o'z jamoadoshiga yetkazib berdi. A, qarang, qanday imkoniyatlardan biri. Mana qulay imkoniyatlardan birida Oybek Bozorov Oybek to'pni juda ham chiroyli o'z jamoadoshiga yetkazib berdi. A, qarang, qanday imkoniyatlardan biri. To'p yo'naltirildi. Ha, bu yerda Marko Stanovich Marko to'pni juda ham yaxshi mana o'z jamoadoshiga yetkazib berdi va darvozabon. Marko Stanovich Marko to'pni juda ham yaxshi mana o'z jamoadoshiga yetkazib berdi va darvozabon. Abatsoyev hozir mana mehmonlar chiroyli kombinatsiya ishlab yaqinlashmoqda qabul vaziyatlarda. Abatsoyev hozir mana mehmonlar chiroyli kombinatsiya ishlab yaqinlashmoqda qabul vaziyatlarda. Masatdan zarbasi ham zarbidan yo'naltirilgan to'p g'olib masatdan zarbasi ham zarbidan yo'naltirilgan to'p g'olib g'ayra kombinatsiyalari zarba darvozabon g'ayra kombinatsiyalari zarba darvozabon o'zi qilib berdi shogirdlari mehmonlar darvozasini o'qqa tutishmoqda mana Sabota hujumlardan gol o'zi qilib berdi shogirdlari mehmonlar darvozasini o'qqa tutishmoqda mana Sabota hujumlardan gol harakat qilmoqda qulay imkoniyatlardan biri zarba kurash harakat qilmoqda qulay imkoniyatlardan biri zarba Sirlev Turob Nurullayev Sirlev Turob Nurullayev ikkita to'p hozircha zarb bilan yo'naldi ikkita to'p hozircha zarb bilan yo'naldirilgan